Bismillahi rohmanir rohim. Allohga oson texnikamiz. Allohga oson texnikamizni birinchi chin ixlos bilan mukammal tahorat, Allohni izni ila so'raymiz. Allohimni 99 ta ismini har biriga maqsadingizni yozib, Allohim o'zingga oson deb yozib olasiz. Texnikalarimiz, bunaqa texnikalarimiz bizda juda ko'p, 1,5 yildan beri bunaqa texnikalarni ko'pini qildim. Inshaalloh natijalarim bomba, natijalarim a'lo. Alhamdulillah, Allohimga ming shukr. Bunday texnikalarni bajarishimga Allohim izn berib, yo'l ko'rsatgani uchun Xudoyimga ming shukr. Avvalom, keyin ustozlarimdan minnatdorman. Sizlarga ham shu natijalarim, shu texnikalarim bilan bo'lishgim keldi. Hammanglarga omad tilayman. Bu texnikalarning shartlari kutuvlar bo'lmasligi kerak. Maqsadni yozgandan keyin kutib o'tirish kerak emas. Allohga topshirdikmi, Allohning izni ila hamma natijalarga erishishga Allohim o'zi yo'l ko'rsatib, yo'l ochib, oson qilib qo'yadi inshaalloh. 1,5 yildan beri buni guvohi bo'lib kelyapman. Allohimga ming shukr.